Shep tomoqqa tuxum yutib oldingizmi? Ha, Sardor Mahmadonayev? Odam podamasa qilsan qo'shinga bitishkor. Nima deyapsiz, amaki? Esingdami 2008-yil Gulbadan to'yxonaga o'g'lim to'yiga borgandik. Hop. Pulini qaytar. Nima qaytaradi? Nima qaytarmaydi? O'g'lim ajrashib ketdi. O'g'ling ajrashgan bo'lsa bularda nima? Nimaga ayb bo'lmaydi? O'sha kun to'yda qanaqa qo'shiq aytdi? Ajrashdik, bugun bemalol dedi, o'g'lim ham bemalol ajrashib ketdi. Bu shunchaki ijod. O'zingiz so'radinglar, biz ijro qildik. Ijodingga skripka. Aka, bizda pul qaytarilmaydi. Agar xohlasangiz bironta xizmatingizga borib beramiz. Unda o'g'lim sunnat to'y qilaman, shunga borsin. Bo'lmasa istoriyaga qo'yib sharmandasini chiqaraman. Qo'shdi, qara qo'shdi. Yo'q, bundaymi? Qahva haqidagi qo'shig'imiz tayyor bo'ldi, eshitib ko'rasizlar. Kamchilik bo'lsa aytasizlar. Qahva mandan, manzara sandan. Qahva ichmay o'ylaring hammang. 95 quruqchoy haqida ham qo'shiq ayt. Mendan nima xohlaysiz, amaki? Esingdami o'g'lim sunnat to'yiga borganding, pulimni qaytar. Nimaga qaytaradi? Nimaga qaytarmaydi? Bu to'yga borgandan keyin bobosi o'ldi o'sha to'yda. Nimaga o'ladi bobosi? Bu o'zicha deb qo'shiq aytganiga bobosi ham devdi, suyak tiqilib o'ldi. Bechora 85 yoshida. To'y ham sig'madi ko'nglimga, pulimni qaytar. Aka, sizga bitta imkoniyat beramiz, qaysidir xizmatingizga boramiz, lekin pul qaytarilmaydi. Unda davay tug'ilgan kuniga boradi. Okey? Sifatli pontisidan yapsanmi? Sen bilasan nima ishdi? Yumshoq ekan lekin. Men bolalarimga oldim buni. Sanda bola ham ko'pdir, ha? Artistlarda ko'p bo'ladi-ku. Og'zingga qarab gap. Qarang aka. Qo'shdi. Perivalmi deyman, ha? Perivalga o'xshaydi. Kamon qo'sh. To'xtat boshdan, tush bu yoqqa. Hoppa. Mana ke. Yangam kelding aqranan ahvolni qara. Jon aka, nima xohlaysiz bizdan, aka? Esingdami o'g'lim tug'ilgan kuniga borgandik. Hop, borganmiz. O'sha restoran yopilib ketdi. Nimaga yopiladi? Pastida spa salon ochgan ekan, shunga yopib yuborishdi. Pulini qaytar, o'g'lim siqilib qoldi. O'sha bexosiyat o'g'lingizni chaqiring bu yoqqa. Mardon, mana qacha ke o'g'lim, mana ke. Ke o'g'lim. Bu ham kep sani muxlising, bitta qo'shiqni ayt o'g'lim. Qo'shiq qaralar, Qaysan sen bunga bo'laysan? Dai pulni qaytar. Aka, bizda pul qaytarilmaydi. Bu dunyoda ikkita narsadan pul bo'lmas ekan. Birinchisi Shveysariya bankdan, ikkinchisi artistdan. Qo'shinga bitsin. Ota ovozim qaytdi. Ayt. Qo'shiq.